Assalomu alaykum. Chimyonus kanalining aziz obunachilari, zo'yoqindan biz kuzatib borayotgan birodarlar, akalar, ukalar, chorva ishqibozlari, sigir ishqibozlari, biz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Varashili mahallasidamiz. Mo'mintola xonadonida sotiladigan ikkita ina bor. Yosh variantlaridan bunisi bolasi xonajin, bunisi bolasi novvoz. Bu birinchisiga, bu ikkinchisiga. Novvoz bosmi? Egrasan xonajin. Novvoz bo'lsa uzr. Akalar, shu ikkala sigirni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Sana kuniga 27 iyul, hafta kuniga shanba. Sigirlarni ko'chaga olib chiqib yetalab ko'rsatamiz. Videolarimiz yoqsa like bosib, kommentariya fikrlaringizni bildirasizlar. Like tugmachasi mana shu yerda bo'ladi. Bitta bosib qo'ysalaring, videomiz reytingi oshadi. Xo'p, biz kiritayotgan videolarni muntazam ravishda kuzatib boraverasizlar. Yemasa, ichmasa videoni boshida aytay, qaytarib olinaveradi. Mollarni yuvishligiga, oq yelinligiga garantiya berishadi. Jonvor. Yuvosh ekan, ha? Sekin korpusini ko'taryapti. Bu birinchisiga ham, buyam, ikkinchisiga ham, buyam. Ha? Tishini ochinchi do'stim. Tishini ochin, to'rt tish. To'rt tish. Mana, akalar ehtiyot bo'lasizlar. To'rt tish mol, bu olti tish mol ashna bo'ladi. Kimlardir matni urib tushirib yuborib, endi chiqaryapti ekan, deyapti ekan. Urib tushirib yuborishdi. Ha, shunaqalar ham chiqibdi-da. Do'sa alas. Tishni ko'rib olinglar. Yosh mol ashna bo'ladi. Ertidan ham yetib turadi. Dam oldin aka. Ha. Bolasini qarang, onasini. Shuni ko'rsatasin bolasini ham? Onasini yoshligi. Ketdi. Uni naringini ko'rsatingda. Ke, bir yo'l tish. Ikki tish. Ikki tish. Buni novosib qani. Ama lekin bor-ku. Mol yaxshi mol ekan-a, katta mol ekan. Mana ikki tish. Mana sariqlari endi tushib ketyapti. O'rtalar tushib ketadi, uniga yangi chiqaradi. Mana katta-katta. Tishga ham e'tibor berib, katta-katta bo'ladi. Jamoldin aka? Ha. Bolasi xonajini? Ha. Dog'olasa enasidan yaxshi sigir bo'ladi. Inshaalloh, enasi deb bo'laversin. Dog'olasi. Buni ham yana ko'rsatib ber. Enasi bo'y baland, uzun bo'lar ekan. Oo. Barakasini bersin, gap yo'q. Qish bo'lganda tashibdi, hammasini olib ketar mana sigir tutini borib. Qayerdan olib chiqdik? Qaysidan boshlaymiz? Qaysidan sizdan? Manodan boshlaymiz, ketdik. Yo, baravar olib chiqaylikmi? Bitib to'p chiqaringlar. Oxiridor ko'ringlar, narxlar muhim emas. Talashib tosh savdolashasizlar, mana shu molxonani nakasasini tashab beradi, kelib ko'rib olib ketaverasizlar, yoqsa olaverasizlar, yoqmasa qolaveradi. Qandaqasi yo'q. Javoldan aka? Ha. Mollar zo'r, qilda piltini yo'q, xudo xolasi. Yaxshi, ketdik. Xo'p, yemasa, ichmasa, sustlar tepsa qaytarib olinadi, ishonarli. Faqat bitta narsani nima qilinglarda o'rtalar, bitta narsani his qilinglar o'rtalar. Taklif mendan, tanlov sizdan. Tanlaysiz, talash tortsiz ham sizdan. Men narxi bunday-bunday deb ketaveraman, lekin kelib ustida ko'rib savdolashib olaverasizlar. Mol yosh mol ekan. Tur shuni qarang, jonivor. Jamoldan aka. Mol bo'ladi, shunaqa bo'ladi, aka. Narigini olib chiqasizlar, rasm ko'ramiz, chat kelsin. Bungay. Yoshidan bo'lsin deganlarga. Bolasi gibrid ekan-a? Ha, enasi yoshligi deyapti-a? Ha. Ikkinchi bolasi nechta usti bor? Bo'y bir 25 plus minus shunaqa. Jamoldan aka? Ha. 12 ta, 13 ta beryapti. 10 litrga indamay beraverasiz. 10 litr, ha, xotirjon olib ketishsiz. Xotirjon 10 litr. Ehtiyolar, Ali. Aka 15-16 ta dish kerak, yo'q. Yaxshi qarasalaring beradi. Ammo lekin beradi. Ha. Realni bor narsa. Inshaalloh, xudo xolasa yaxshi. Xullas 8 ta 10 ta, shuni o'rtasida. Shuna deylik? Ha, 10 ta. Bo'pti, 8 ta 12 ta. Ha, 8 ta 12 ta deylik. Oshirmaylik. To'g'rimi? Molni biz sog'lomligiga qarab o'zlaring baho beraverasiz, sifatiga. Mol sifat. Sog'lom, moling bormi, borsa chiroyli, ha. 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 Bu qalam bo'lib qo'yganmiz yo'qmi? Kecha nima yetdi? Bu ya'ni 7 kunga 8 kunlik bo'ldi, qo'ygimiz kelgan. Ha, bo'ldi, qo'ymay turinglar, ya'ni hatto 2 haftadan keyin qo'yasizlar. Lekin talab bo'ldi, aka. Xo'p, nech bir? Yopishtirib olib qochmasdan bo'ladigan sotilayotgan tirs-tirs qilib gapiring. Ha, yaqa-baqa qilmasdan. 20 tasam bo'ladi, jamoa. Yo, 20 tasi umuman bo'lmaydi. Ya, ortiqam aytishyaptimi? Ha, ya, to'g'ri aytdi. 19 million berishsin mana. Qancha? 19 million. 19 million kamor, hammasi kami? Hammasi kam, kelishamiz. 1 million 900 ming so'rasam achchig'is kelmaydi bozora? Endi olaydigani so'raveradi. Suraga oladi dedi-yu. Ha, bo'ladi, pasporga oladi. Yaxshi, barakasini. Ishkamiz, sotalar, gapang. Xo'p, bo'ladi, kam. Ha? Ha, mol yo'qdi. Chiroyli. Ikkovim ham sifatli chiroyli mol ekan-a. Yosh aka. Xo'p. 8 ta tug'ib kishaga ketmagan. Xo'p, mana qarang, muhimi yosh. Akalar, bittaga bitta emas mumti. Aka. Mana jami dedi bormi?
Mana, mana, ja, mana 18 bir 18 yarim bo'libdi mana. 500 ko'p pas. Ukam bo'lasiz. Oluvchi ham so'rab pazarlab tashaydi, baribir. Bir xil oluvchilar bor. Endi har xilda endi. Shunaqa aka. Chiroyli. Olgan odam bo'ri molga adashmaydi. Xudo xolas. Uzoq yillar sigir qilasiz. To'rson orqalari kelishgan chiroyli molagan. Ketdik. Olib kiring. Kingisi. Biz o'tiribdi mazza qilyapti. Hisob bering. Yevichi ham dahsa jamoldan. Kam bo'lmay. Xo'p, ikkinchi sigir. Jamoldan aka? Aha. O ko'rdizaningiz kuyibkanini? Aha. Narigini. Xullas, akalar narigi sigir ham xullas obi-tobi bo'lib qopti. Ko'rdiz o'zda? Aldamayapmanmi? Yo'q, yo'q, aldamayapsiz. Uni bo'yi 125 plus minus bo'lsa, buni bo'yi 135 plus minus. O'rtoqlar, uzun mol, malla mol, qaymoq ko'p mol, birinchisiga xudo xolasa 10 ta bolasini olasizlar. 11-siga bo'g'az qilib sotsalaring ham xudo xolasa sigir qarimaydi inshaalloh. Xudo xolasa. Xudo xolasa, odam juda xursand bo'ladigan mol. Uzoq yillar sigir qilasizlar. Bu borada g'unajimni olasizlar, boshqa va hokazo. Olasiz ham. Ancha insonni boy qiladi, faqat buni narxini 2 oylik 3 oylik sutini pulini olib qolmasdan yaxshi qilib naf etaverasiz. Voy ko'p aka. Xo'p. Mol sifatini qarang. Sifatiga pul so'rayman, xolosmi aka? Bo'ldi. Bularga endi tirichilik ozgina boshqa ish qilishmaydi. Tumalasa sotamiz. TVT ham qo'llarida nima hunari bor, bilmayman bularni-yu. Mol bozorida ko'rganman-da bularni, endi mol purushda endi kasblari. To'g'rimi? Ha, shunaqa aka. Tirichilik sotamiz. Molni bilamiz aka. Devor urishni bilishmaydi, suv oqilishni bilishmaydi, ustachilikni bilishmaydi. Tirichilik mol purushlik. Ha. Molni olamiz, sotamiz, mol narxini bilamiz. To'g'ri. Bo'ldi, gap yo'q. Xo'p. Nechta qiz beryaptimi? Malla. Aka bu 14-15 ta beradi. 14 litr 15 litr bo'lsa bundan ham bir 12 litr deyamiz buni ham, ha? Ha? 13 ta 14 ta ham. Ha, 10 litr, 12 litr deb qo'ysa nima ketdi? Olgan odam bir mazza qilsin, yenilarni qarang. Idirdizmi? Yo'q. Idirmadizmi? Xo'p. Jam oldin aka. Tirsaklarni qarang, mol tirsaklar. Ko'kraklarnimi? Tushlari nima? Bo'ldi, ko'rdim. Bo'yini aytding, narxini ayting. Oluvchi odam bittadan birini. Oluvchi o'zi ham so'rab olaveradi. Bitta narxda aytib, olib kirib, sog'aylik tezroq ko'nsib ketyapti. Hop. Dangal gapiraymi? Dangal bo'ladigan qilib. 23,5 millionmi? Bo'ldi qarang. 23,5 million. O'zgaradi, ha? Xudo xolasa. Xudo xolasa degan sababi aka. Bir yil boqish ham oson emas mol. To'ppa, shunaqa gap, yaxshi bo'lasiz. Ha, gap. Olgan odam 23 million sanab berish ham oson emas. Bunchalik qilib katta qilib olish ham oson emas. 23 million to'plash ham oson emas. Bunchalik qilib olish ham oson emas. Ha, o'shaning uchun. Salyob sivetoni bir 22 devor olsin, ha? 22 bo'ladigan bo'lsa aka, to'g'ri qoladi. 22. Naring 500 tushdingiz, bundan 1 million tushib oling, katta narsa. O'tib berasiz hozir. 1 million tushsa 22,5 bo'ladi. Qancha deyapsiz o'zi narxini? 23 ham, bag'bag'alarni. Ha, bag'bag'alarni, mana bag'bag'alarni ko'ringlar mana. Ko'ringlar bag'bag'al, ko'kraklarni ham ko'ringlar mana. Oyoq odam baraka topadi. Ot, ot, bo'ldimi muxtorchi? Bo'ldi gap yo'q. Aka, bizga mol yangilik emas. To'ppadim. Zo'rini ham sotdim. Bo'pti, 22,5 million kam bor deysiz. Bo'pti, men 23 deyapman. 23 23 deyapsiz turibman-da. O'shaning uchun 1 million so'rayapman. Lekin mol yaxshi. Ha, talashavermaylik videoda, javob. Ha, bo'ldi, hali nima? Miniatura qo'yavermaylik, ha, aka. Reklama ket sotildimi xudo xolasi. Telefon qilasizlar, kelib ko'rib olaverasizlar. Hammasi kam. Aytilgan narx emas. Ketdi, olib kiring. Ketdi. Ha, ketdi, yuring. Bo'ldi. Xo'sh. Idirilyapti. Ha. Idirilyapti. Mol purishib ketamiki mana? Davom. Ye baravar sog'inyapmizmi? Hani to'xtab qolibdi ne? Yabim. O'rtoqlar bitta gap, mollar idiryapti. Xudo xolasa sog'ib ko'rsatib beramiz. Mollarga ham mana nimalar qo'yilgan? Jamoldan aka. Ha. Hali bir xil yana novos qo'yilgan so'rar deydi-yu. Bir oy vaqt bersa xolaga novosni yarishtirib beraman shuni. Xudo xolasa. Gapimga. O'ylanadiganmi? Semental novosiga, ha? Semental yo'q, o'ziga o'xshash shvedka yarishtirib. Top berasiz. Top beraman. Bu bo'lsa o'rtacha bo'lsa emas. Germansiy novoscha qo'ygan. Akalar kun issiq bo'lyapti, abitdik, soat 2 soat uxlab olinglar. Ha? Ha, nima deysiz muxtorchi?
Yo, uyda salqindi. Abi tik soat qilib o'ydi kamida. Bizni ko'rganda mololarga mana ikkilanmaydi. Asmonga osan deydi. Hayvonchi. Mana. Kirus. Nami? Ya, bitta bog'na bitta ana. Bitta oxirida bitta bog'na. Mana. Ha. Yaxshi mol ekan, sog'ing. Yoqdi. Menga mol yuvish bo'lsin, suti muhim emas. Aka. Suti 50 litr bo'lib taqirat deb tursa-chi. Akalar, shu o'zimizni mollar bormi mashinalar? Mana qaranglar. 3 yilim bo'lmaydi, to'g'rimi? Ayoq og'riq, bel og'riq bo'lmaydi, belida, sonida grijasi bo'lmaydi. Ha, yilda to'g'radi. Mana shu barakali mol. Keling. Dalani o'rtasidan sog'a kelish. Dalani o'rtasidan sog'a o'rasiz. Sog'ing. Qarang bir so'z. Sog'ing. Umr necha? 90li. 272. 80-20. 90li, 272, 80-20. Mol, tur shuni qara. Boradi, yana 18 kunda qaytolanadi. Qaytolanganda yaxshiroqqa qo'yib qo'yasiz. Ha? Qoralarni ovozga qo'yishaversin. Bo'laveradi. Ko'rdingizmi kuyganini? Ha. Sovuqini endi ko'rsatib ko'ray. To'xtatib turaver. Sovuq bo'lishganda o'zi ko'rsatib qo'yaman, a? Bular. Jatlo. Ketinchi tedam olasiz, shunday qo'yaver. Bo'ldi. Yo, video cho'zdirib ketmasin. Bo'lmasa anidot aytib turing. Bilasizmi anidot? Bir kulishib turamiz. Nima deysiz? Yana bitta qaytarib qo'ying. Nima ketdi sizdan? 90. Ha. Olyapman 90li. 272-80-20 ekan. Man 700 debman zo'r. Bo'ldimi? Bo'ldi. Sovib qo'y. Ashatiga. Yuzur. Qalayanga yerlar. Ayog'i sovardi. Yaxshi, bo'ldi. Turavering. Qartasini ko'rsatib qo'yay. Ko'rlayni. Ustini Alloh rozi bo'lsin. Akalar aytilgan narx muhim emas. Ayollari, tirsaklari tormijasi sog' yuvishdagi joyida. Faqat taklifingizdan tanlovsizdan, yo'qsa bitta lak bosib, narxini kelishmasalar ham bo'ldi. 22 million dedingmi? 22.5 dedingmi? Ha, bu 22.5 million kamir hammasi kam. Bo'ldimi sizniki? Bo'ldi. Bo'ldi, turavering. Bittasi bo'lasa ham qolsin. Bitta ko'rsatib qo'yaman, qo'shqinchi qo'yaman. Mana, bo'ldi, ayo. Qo'ysin. Bo'ldi. Xo'p, hurmatli birodarlar. Olamiz, aka bizam. Xo'p, kam bo'lmang. Akalar, nima desam ekan? Gap ham tugab qoldi. Gap tugadimi aka? Faqat olish kerak. Ha, olish kerak. Olish kerak. Boshqa anaqa savdolashish kerak. Savdoda baraka bo'ladi. Xato va kamchiliklar uchun uzr so'raymiz. O'sha gapimizga havo jicha issiq bo'lyapti. Abi tik soat qilib olinglar. Qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin. O'zingizni o'zingiz uchun qolaversa, yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling. Unutmang, biz yana tushamiz. Salomat bo'linglar.